Assalomu alaykum, do'stlarim, zo'rmisizlar? Mana bugun plastmas, баклажка va qog'oz olyapmiz. Mana salafan. Bizni manzilgohimiz Angor tumani, Yangi Turmush mahallasida turamiz. Yangi uylar, manzilimiz yangi uylarni ichida, tijorat bozoridan o'tgandan keyin yangi uylarni ichida, metan заправка ning oldida. Hozir keladigan joylarimizni ham ko'rsatib boramiz. Nasib bo'lsa, mana qog'oz, баклажка, plastmas, yana xalta, xullas hamma narsa olamiz, og'aynilar. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Telefon raqamini tagini yozib tashlab qo'yamiz. 639 05 83.